Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadirdonlar. Yana talablarga binoan oddiy patolog so'raganlarchi, mana ponergadagi patologda. Shu patologda ham yetib keldik shunaqa joyga. Xudolasa shu yerda chiroyli qilib, shu o'zimizni qishloq formada qilingan patologda chiroyli qilib sizlarga yoritib berishga harakat qilaman. Albatta videoda oxirigacha tomosha qilinglar. Videoda oxirida necha pul pulga ketgan, necha pul bilan shunaqa patologda bitkizib olish mumkinligini video davomida aytib o'taman. Kanalda mehmon bo'lsanglar, kanalga obuna bo'lib, bizning mehnatimizni ozgina qadrlasanglar, bitta klass bosib, bizni patreon yig'ilishingiz mumkin. Qani bo'lmasam videoni boshladik. Qadrdonlar, agarda sizlarga turk seriallari haqida ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, sizlarga do'stimizning kanalini taklif etaman. Bu kanalda sizlar turk seriali Qora niyat serialini televizordan oldin tomosha qilishingiz mumkin. Albatta o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, silkasini opisaniyada va kommentariyada qoldiraman. Kanal nomi Real TV. Real TV o'zida qo'yib bersanglar ham chiqadi. Albatta u kanalga o'tib, Vodiy Abzor kanaldanman deb qo'yishni unutmanglar. Qani bo'lmasam videoda tomosha qilamiz. Mana qadrdonlar, mana shu yerdan boshlab, mana bu tomondan polni panelgada bo'lgan. Ichkari, mana ichkari xonalar ham bo'lgan-a? Polni hammasi bitta. Polni ichkari xona mana. Mana shu bu gipsagardan ekan. Assalomu alaykum, hormaylar. Aha. Bu ustullarni ham qo'yardinglarmi bir yo'lda? So'rabdi lekin-chi, yopilib. Chiroyli bo'pti. Qani u bismillah. Hormaylar akalar. Bu qum suv ham endi bu? Nech puldan bo'ladi u kvadrat hisoblanadimi yo? Taxminlar 17 ming so'm, 15 ming so'm bo'ladi. Shu holat hozir 17 ming so'm bo'ladimi? Kvadratmi? Kvadrati. Mana sizlarga endi chalg'imasdan shuni ko'rsatadigan bo'lsam, bu esa ketgan. 5 pochka. Bir pochkasi necha puldan? Nechta bo'ladi? Necha metr? Bir pochkasi 64 metr. Bir pochkasi 64 metr. 2 ming so'mdan 128 ming so'm bo'lar ekan bir pochka. Necha pochka dedingiz? 5 pochka bo'ldi. Mana ichkarini ko'rsatadigan bo'lsam, shu oddiy o'zimizni xonalar. Mana shu bitta xonaga nechta ketgan? Bunga devati 5ga 3.5 xonaga. 5.5 xonaga. 5tadan oshiqroq devib ketdi. 5tadan oshiqroq. Mana shu yon boshi tepalari bo'lib. 5tadan oshiqroq devib bo'lsa, bitta devib necha puldan hozir? Men 48 ming so'm. 48 ming. 50 ming so'mdan hisoblaydigan bo'lsak ham 5tasi 250 ming so'm. Endi mo reka bitta pochkasi bitta xonaga yetadimi, yetmaydimi? Bu dollarlik bo'ladi. Ayo, naqa, nima deydi, rekasi ichiga reka qaqilganmi ichkariga? Tashga ketadi bemalol. Bir pasga bemalol ketsa u 120 ming so'm, bu yerdan 350 ming so'm. Mana gullariga ham 50 ming ketadigan bo'lsa 500 ming so'mga bitta xona bo'lar ekan-a? Gullarini 5 ming so'mligi bor, 6 ming so'mligi bor. Metrlar. Gulini noniga qilyapti. Ha, hozir bitta xona belachorni 500 ming so'mga bitayapti, to'g'rimi? Mana shunaqa 500 ming. Nasam ko'proq. 500 ming ustaqa bilan 600 mingga borib qoladi. 600 mingga borib qoladi. Aya, noldan qilinadigan bo'lsa, sol, ham yo'g'i rekalarni chiroyli qilib terib turib, ay, qilinadigan bo'lsa 550 ming, 600 ming pul ketib qolar ekan bitta xonaga. Mana nechiga necha xona bu? 5ga 3.5 xonaga shunaqa ketar ekan. O'rtacha. Mana polni bu tomon. A, gipsakardan ham qilinadi-da, mana tomonga. O'zingizlar qildinglarmi uni ham? Yo'q, gipsakardonni misol patologga qilsa ham bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ikki xil bor-da, stenishni bor, patologni bor. Ha, patologni-da. Ha, bo'ldi. Mana ikromini shekilliga. Ne qilib ko'rsatib qo'yamiz? Bir xil, bir xil forma. Nechta ketdi shu yerga? Necha kvadrat u bu yer? 16 dp ketdi. 16 ta dp? 15 ta ikki uy bilan ayvonga. Ha, 15 ta. Shapkasi 28 ta panelga ketdi. Panelga 28 ta. Bo'ldi. Bo'ldi. Muallari bor-ku, ustunlarini. Ustunlarini o'rab qo'ydi. Ha, hozir bular mayda bo'lib ketib, mayda bo'lib ketibdi. Necha pul rasot ketdi? 5 million ketdi dedingizmi materialiga? 5 million 300. 5 million 300 materialiga, usta puligachi. Usta puliga bilmadim endi. 1.5 million yo'q. Bor. Borada 1.5 million bor.
Demek 7 milyonga shu joyda bitib yozdi, to'g'rimi? Patologiya. Patologiya. 7 million. Nechta xona? 2 ta xona. Bitta ayvon. Keyin mo, tashqi tomon. Tashqi tomon. Keyin mo, ustunlar. Keyin bu tomon, ha? Ha, bu tomon ham bor. Bu sizlarga mana shu 7 million shunaqa pul ketdi. Hozir bundan oldidan haligi loyiha qilingan qilmagan bundan. Yo'q, qilmagan. Shunday. Ha, 17 ming so'm dedingiz-a kvadratni, ha? Ha, buni ham so'raganlar bor edi. 17 ming. 17 ming so'mdan yana ketyapti. Yana qanaqa ish qilasizlar o'zlar? Atelka. Bo'lmaman, atelka ustalar ham tayyor ekan, kerak bo'ladigan bo'lsa, ustalar nomini yozib qo'yaman. Shu 7 ming. Hozir kvadratini so'ramadik. Kvadratni necha puldan qilishyapti ekan bu ustalar? Patologiya. Patologiya. O'zlari. Usta haqqi necha puldan bo'lyapti, Azam aka o'zi aytmayapsiz-ku? Usta haqqi necha puldan qildinglar? Usta haqqi va xonajani xonajida. Ha. DPDP-ga shu. DPDP-mi? Narxi 50 ming. Yo'q, 50 ming emas. Xonajani 16 deb ketdimi? Ha, ha. Ustalar bitkalar? Ha. Bunda bo'ldi. Qodagi ketdi bu? 8 ta. Qodagi endi bir kvadrat mochadan deysizlar-ku. Mana mana. Bu oddiy bo'lishi mumkin. Navoch qarash mumkin. Shunga qarab puli har xil bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Endi qaramni bino menga, to'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli, tushunarli. Bo'ldi. Bo'lmana, shuni o'qisa kerak bo'ladigan bo'lsa ham nomerini chiqarib qo'yaman. Bemalol telefon qila olasizlar.